Tezkor xabar. Moskva aeroportlarda musofirlar 5-6 kunlab och nahor qolib ketishmoqda. 6-kun. Yot biz Munikov aeroportida. Qadarnatlar sahat narsa bermaydi. Suv bermaydi, qamab qo'ydi. Rossiyaning Vladivostok shahrida o'zbekistonlik musofirni itday urib kishanlab qo'yishdi. Разве так хочется вмазать тебе, понял? Прям в рожу твою. Rossiya aeroportlarida jiddiy tekshiruvlar ketmoqda. Rossiyaga boradigan musofirlar ogoh bo'linglar. Mana shu videorolik boshqa bir musofirlarga yetib borishi uchun, boshqa bir musofirlar ogoh bo'lishi uchun bir dona like bosib hamda video bo'yicha o'zingizning fikringizni kommentariy bo'limida yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bugungi videorolikimizda mana shu xabarlarni sizlarga yetkazib o'tamiz. Marhamat, videorolikni tomosha qilishingiz mumkin. Moskvada Vnukovo aeroportida yangi kelganlarni ushlab qolyapti, Tojikiston fuqarolarini. 4-5 kundan beri Tojikiston fuqarolariga azob berib qo'yirishmayapti. Mana 3 kundan beri yotibmiz aeroportda. Pirchena, faqat pirchena qachon? Pirchena shunday bo'lyapti, Rossiyadan kirib kelayotgan paytingizda agar telefondangizda 1 yilgimi, 1.5 yilgimi imo anavi islomdan narsa ko'rgan bo'lsalaringiz, yo behayo narsa ko'rgan bo'lsalaringiz, yo shu Rossiya kompaniyasidan bir 10 rubl yo 20 rubl qarzlaring qolib ketgan bo'lsa ham, yo qandaydir pichinalaring bo'lsa, o'sha sababli ushlab qolyapti. Mana 3 sotka, 4 sotka yotganlar mana yotibmiz. Mana bu yerda bir 30-20 qir boladan biroz shedamiz. Onlarga daxlini turibdi, narxi o'tkazgan qo'ymaydi. Videoda ko'rib turgan inson O'zbekiston fuqarosi ekanligi aytilmoqda. U mast holatda mashina boshqargan, yosh bolalarni urib yuborishga sal qolgan, dom oldida turgan bir ikkita mashinalarni ham turtib ketganligi aytilmoqda. Rus fuqarolari uni qo'lga olib, qo'lini kishanlab urishgan shekilli. Aziz vatandoshlar, mana shu video bo'yicha o'zingizning fikringizni kommentariy bo'limida yozib qoldiring. Завтра чмошником будешь, блядь, в автобусе ездить, да? Помолись, блядь. Жена хочешь? Забери, в общем, Ты чё у тебя проблема? Друг, привет, время. Нет, ты чё такой... Не, подожди! Чё такой смелый? О, знает! Не, подожди! Ijno o'rtagi hozirgi patent zapreti yangi berayotgan patentlarni mart oyigacha oktyabr oyidan mart yanagi yilning mart oyigacha to'xtatib turilsin degan taklifnoma berilgan MVDdan va u shu mart oyigacha to'xtatib turilibdi. Lekin hozirgi patent borlar bemalol patentini prodlit qilishi, patent topshirib qo'ygan bo'lsa patentini olishi mumkin. Bu endi topshirmoqchi bo'lganlar mart oyigacha umuman topshirmay tursin degan ma'no kelyapti azizlar. Chalg'imaymiz. Hozirda borlar prodleniya qilib, договорni qilib, trudovoy договорni qilib, prodleniya qilaveradi bemalol. Ruschasini o'qib ko'ringlar, u judaqa nima emas. Faqat mart oyigacha hozircha berilmaydi, mart oyigacha. Qarang-da, qilayotgan ishini bu ruslarni deportatsiya qilib chiqarib yuboryapti. Mayli bir anaq dokumenti bo'l, yo'q deb turib chiqarib yuboryapti. Gastrobayter, vychurki, Rossiya только для русских, Москва для москвичей deyapti. To'g'rimi? Endi rus tilini ты находишься в России, ты должен разговаривать на русском языке deb turib shunday usloviyalarni qo'yapti. Ko'p aka-ukalarimiz boryapti O'zbekistondan, masalan, ishlashga, boshqa qilishga, qaytib uncha ruschani bilmaydi. Buyoq-buyoq tushuntirib bera olgan darajada bo'lsa ham, baribir o'sha savolni oldiga qo'yapti-da. Endi bir savol tug'iladi-da. Qaysi davlatga borib ishlamoqchi bo'lsangiz, Germaniyaga, Ispaniyaga, Amerikaga, palibomu siz o'sha davlatni tilini o'rganishga majbur bo'lasiz. Agar dalnishi yashamoqchi bo'lsangiz yoki bir 4-5 yil ishlamoqchi bo'lsangiz, baribir o'sha narsa chiqadi, to'g'rimi? Ichingizdan o'rganishingiz kerak, ishni gaplashish, muloqoti osonlashadi, boshqa bo'ladi. Endi bitta savol tug'iladi-da.
Ruslar keladi bizga O'zbekistonga da. Nimaga ular o'zbek tilini o'rganmaydi? Вот savol. Qaymayli, uvajat qilamiz, boshqa qilamiz, to'g'ri, bizga unaqa narsa yo'q bizning millatda. Lekin sen o'sha davlatdan, Rossiyadan kelaysan O'zbekistonga, bu dober. Marhamat, o'rganib qo'ying o'zbek tilini ham. Siz mana shu yerda yashayapsiz, necha yillab yashayotganlar bor. Mejnatsionalni konflikt emas bu, prosta shunaqa narsa, nima deydi, xayolga kelib turib gapiryapman-da, nimaga? Ularga mumkin ekan-u, bizlar borib turib ruscha gapirishimiz, lekin ular kelib turib berga barib o'zini tilida gapirish kerak ekan. O'zini yana ham shu o'zini nima deydi, vishi tabaqaga ani qo'yiladi. Mana kechagidagi maktabdagi bo'lgan voqea bo'yicha ham burnini tiqib, o'zini davlatida hamma narsa enasiniga kirib yotdi. Harami chiqib bor-ku, to'g'risida. Rasvoy sargardon bo'lib yotibdi. Yana kelib shu burnini boshqa davlatlarga tiqadi. Shunga hayron bo'laman men. A sen O'zbekistonda yashayapsanmi? O'zbek tilida gapir. Majbur qilish kerak. Rossiyaga borsa, istoriyalarni bilish kerak. Aleksandr Sergeyevich Pushkin, Lev Tolstoy, tuda-suda kim bilan jang qilgan, qaysi paytlari bunday bo'lgan, hamma narsani majbur qiladi-ku. Pajalista, Amir Temur, Alisher Navoiy, Cho'lpon, hammasini ani qilish kerak, o'rganish kerak bo'lmasa bular ham. Olimlar ko'p bizlarda. Matematikski olimlar, Al-Xorazmiy, например, hammasini bilish kerak bu istoriyamizni. Amir Temur qachon sizlarni bosib olgan? Kim bilan jang qilgan? Amir Temur otda, oyoqlarda zo'r-zo'r dahshat etiklar, boshqalar, sallalar, qilichlari bilan Rossiyaga kelgan payti bitta bargi bo'lgan mana bu yerda bor-ku, ikki putining o'rtasida. Latta bilan oyog'ida kalishi ham bo'lmagan. Rahmi kelib turib, bu yerda qo'yag'ay, bular o'zi taktik bechara ekan deb turib qaytib ketgan. Endi sivilizatsiya bunday bo'lib turib, odamni Moskva для москвичей. Bizni ota-bobolarimiz bularni yertishlatgan-ku, to'ng qaytirib. Endi odam bo'lib qoldi-da bular. Nima uchun любой русты мен енді көрсем Өзбекстанда айтамын, өзбекше гапыр деп тұрып. Хан нәрсеге бұрнына тықа деген бір расизм халықты бар ке, умуман көрмедім бар ке. Шыншалық патхалим, шын хайран қаласан да. Аммаға ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, орталар. Москваға, Россияға ұшып келемін деп отқан инсонларға тегісілі бұл гап. O'rtoqlar, aeroportda bu yoqqa uchib kelishinglar bilan militsiyalarni qo'liga tushsanglar bo'ldi, сразу обратноga bilet olib, сразу sizlarni O'zbekistonga jo'natadi. Bir kun ushab turadi, keyin uje birinchi reys bilan sizlarni O'zbekistonga jo'natadi. Sababi nima bo'lib turishini uncha yaxshi bilmaydiganlarni ham, даже yaxshi biladiganlarni ham qaytaryapti ekan o'rtoqlar, o'shaning uchun kelganingizda militsiyalarni qo'liga tushmaslikka harakat qilinglar, chunki o'zim ham yaqinda bir aeroportga bordim. O'zbekistondan ukam birinchi vaqtda Moskvaga uchib kelyapti. Uni сразу ushlagan, ertasi kuni ertalabdan O'zbekistonga deport qilgan. Deport qilmagan, to'g'rirog'i O'zbekistonga qaytarib yuborgan birinchi reys bilan, sarushchani bilmaysan deb. O'shaning uchun o'rtoqlar savol javob qilganda o'zingizlarga qarab ehtiyot bo'lib, sekin javob beraveringlar. Dangal-dangal gapiringlar bo'ldi o'rtoqlar.